نمیده که حتی بولشه شنده شنده همه همزم شو اکیجا 800 مینتا بولشم گچه خلق اوز پدیرشه خیلی اتاکه بطور گفت این دلاسه برنچ اگوستو 2024 چیلدن رستموشکا ازبکستان رسپوبلکاسو اوچون آتلاده دیگن اجتماعی زیرتاش لرمزم ارزیده اکه یپونسکی نیسان لرم مینشکه مزاقلیستن اکه شیطلر اگه لک باس بایده اکه بایده گپ خادم نرزگه ایتکن گپیز اوزگیم تکشده اکه شیطانی گپی دکرمی شنده یکیت سوزده نرسان ازیده شنده خیلی پنکرد بوسه چه ایتسه لبوی استاسن اپ کلده لبوی استاسن اپ کلده تشیرترده لبوی استاسن اپ کلده بایده گپ گپ 15 میلیون سوم کمه اگر دن اپا اوچک بسه 4 میلیون 732 مین سومدن 5 یلیه آلیک تولوی 5 میلیون 41 مین سومدن 5 یلیه گپیه کلیب میخانیک کاروبکلارمز السلام علیکم حرمتلی وطنداشتر محمود جان کانالینگ قدرلی اویله اعزالاره اوزبکستاندا مسافرده یورگن دوستارمز برمه ایکی کلمانده و خلال میخنت قلیب یورگن دوستارمزگه علنگلی السلام علیکم 7 یاشتان 70 یاشگه چه اوزمزه کانالمزه اویله اعزالاره خدا خلاصه بگن جمعه جمعه کنگی ویدیو دار اوژه چکیب گیتی تیپه دو دوستر کورگن بسید دار حاضر امانه جمعه کنه اندجا ماشینه بازاردن چکیب توغر تاشکین که دوستر توری 85 کلومتر مسافانه بسیب اوزمه قدردان ابوناشلارم گه حلقم گه اوزبک حلق اوچون مهنتکش حلقم اوچون دوستر سیدرگه چطکی خلی ویدیو دارن کورسد کنی کلدم اوزدردن قدر گپ یو من همه جا تلو اوزیلرده این ارزان این ایشانشی جاینه اوزیلر تلب کلو راسه خودشون اقه ارزان ایشانشی جاینه قدر یکنلر چون برلیانت ترلیانت افتو ده مشهد نخص که سوره همست تا تقرد کنده ترلیانت افتو ده دوستر سال بلن نبت تگی ویدیونو باشلی اپ بس اکلر رستموش که اچلده مه یک مه برنچه اگوست نمه بولده ایزوغلار ده فکریلار ده قالدریلار دوستر رستموش که چونسه خلق مزقل ده جگرلر مینی فکریم بود چه سرده کنده فکر بار البت ایزوغلار ده قالدر بز ویدیوانو باشدیم کورکم بسه یار دوستر کوبل دماز جنتر همه همه استن بگن کورسات امن دوستر خب کلوریلر حاضر سمندر کم بلن برگرگی ده ترلیانت افتو گه که گمز خدا خواهد دوستر این شانشی جایلر کنگلیگه خرشیم سکره السلام علیکم سلام علیکم اکی جان یخشم سکره اکی چرشمه یخشم عزیز یخشمه رحمت زیم سکره خوشکب سکره یخشکب خال دیلمه بگو شکر اویز یخشم سکره خلی سکره یخشکل دیلمه اکی جانم نمه گپ اکی بر حلقمزگه بگین ینگلیگلر بار مکه تینچلیگه اکی ینگلیگلر بار خدا خالصه کمان دمز بلن بر یغلب یورتداشتلارگه یانگلیک خلیش مقصده ده خوشمعامله‌لیک خوشیارلیک که آشرش کریک شیطان نگه به کرشمالر اینده بلایگه بر ماشی گپ ازگلیک خلق چون خلق چون نیشته نیشته یورتداشتلارمز الدانو خوالی ابته که شون اخه الدانو خوامسته گو چون بس حرکت خلیشمز کریک یاش یاشمز کمندمز یاش اوزشمز کریک یورتداشتلارگه خلق تمام بولشمز کریک شون بر کیچکی نگه نبری یغلش چخلیاتو دیده که جانم گپی آقا که اون رضا باسه سمدر اکه هم بلن برگلیده اوت کن سفرن ویدیو قیمز دوستر ازاغلار جدای اکه هم جدای هم کو فکرلر بگن 60 مینتا یوتیوب تک اورلگن دوستر بعد دیش که قیمز دار چون کتر رحمت بو سفرم دوستر خدا قلاسه اوت کن سفر ایت کندیس کنچ لایک باسه بس شونچ لایک ده مطیوات سالوب نقلرده یعنی هم شروع رمز خدا خلاصه بو سفر نقل روز گرگی خدا خالصه چرا آلی خلاب یورتداش ترمزگه ایلان قلمز از نقل بیت گپ بار ویدیونو باشته اوزدن قدر گپ یوق من حاضر روسیه ده کره ده پولشا ده گرمانیا امریکا داش افسترا ده هم کوزاتادیگان ابوناشارمز بوده تلگرام واتساپ لردن یازادی اوز بلاس اکه هر یرده قلما ارزو هر یلده بار تاشتار اوز البته 1 سوم پول تاپش اوسامز اوزبکستاندا هم یاده امکان قدر اوزمز ابوناشلارگه این ارزان سینلرده این ایشانشلیلارن چتکی قلیب قبیرا شونده ماکسیمال درجه ده نرخانی چوریب یورتداشلارگه یان باسگان حالاتده avtomobillarni birma bir obzorlar bilan tanishtiraman aka do'stlar sizlar bo'lsa ushbu videoni qanchalik ko'targaninglar sari samandar akamni ham o'ziga yarasha konkurentlari bor videoni ko'radi hammasi xalqimizni foydasiga trilliant avto o'zidan ketib qolibdi-yu mancha arzon qilibdi gentrani ko'bildi davay biz ham chiqaramiz deb ular ham video chiqaradi keyin unga atvet qilib samandar akam qiladi keyin u raqobat bor raqobat bor joyda narx tushiradi tushiradi zato o'rtada xalq mazza yurtdoshlarga mazza shunday gap yo'q xalq mazza qilsin aka boshladik aka bo'lmasa bo'ldi aka jonim yuring birma bir avtomobillar bilan tanishtiramiz stop bo'lmasa akalar birma bir narxlar bilan tanishtiramiz mana damasimizga qaraylik damasimiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan bes probeg aka kraskalariga 100% javob style variantda xabaringlar bor o'rtoqlar xabaringlar bor narx navo ko'tarilib bormoqda
To'g'ri aytyapsiz. Bozorni ko'rsin, boshqa joyni ko'rsin, avtosalonlarni ko'rsin. Har hamma mashinalarni, hamma avtomobillarning narxlari oshib boryapti. Biz lekin xalq sevadigan Damasimizni, pul topar Damasimizni akukalarimiz oilamni boqaman, tirikchilik qilaman degan avtomobilini narxini ko'targanimiz yo'q. Hali naqd pulga $8,200 berib, bemalol olib ketishlari mumkin. Gap yo'q aka. Avtokredit asosida olaman deydigan akukalarimiz 5 yillik to'lovi tak $2,350 to'lab bitta pasportlarini berib, Damasimizni olib chiqib ketishlari mumkin. Bu 5 yilga oylik to'lovi $3,346,000 tushyapti. Gap yo'q. Yap yangi Damas. Urilmagan emas, kraskasi yo'q, tagi ulangan, pulangan, hech qanaqa muammosi yo'q. Yap yangi Damas. Tekshirtirib ko'rsatib qo'yaver. Tekshirtirib ustalarini olib kelib, bizga ishonishmasa bemalol ko'rishlari mumkin. Aha. Muammo yo'q mashinada. Gap yo'q. Labolarimiz bor bu yerda. Xuddi shunaqa. Laboni ham narxini ko'tarmadi. Yurtdoshlarimiz mazza qilsin, foydalanishsin. Hamma joyi narx ko'tarilib yot. Lekin biz narx-navoga tekkanimiz yo'q. Laboyimiz naqd pulga 2024 5 probek. Tak, naqd pulga $8,100. Hop. O'sha narx. Bitta pasport evaziga 5 yillik kredit asosida olamiz deysa $3,128,000 tushyapti. Boshlang'ich to'lov $2,750 to'lashadi. Gap yo'q. Yoshligi rasmi bormi yo'q aka? Savol o'rnida berib ketdi shuni. Bemalol akajon. Yoshdan 20 yoshdan 60 yoshgacha aka. 20 yoshdan 60 yoshgacha bemalol aloqa chiqsa bo'ladi. 18 pasport oladi aka, bemalol kelishlari mumkin. Avtomashinani rangi narxiga ta'sir qiladimi? Yo'q akajonim, bizda unaqa rangida farqi yo'q. Ko'p joylarda farq qiladi. Oq, qora farq qiladi. Biz bir xil qilib qo'yganmiz yurtdoshlarimiz uchun. Hamma bir xil narxda olsin, xohlagan rangini olsin. Marhamat, bemalol tashrif berib, xohlagan avtomobilni olish mumkin. Hozir 12 ta viloyatga beriladi. 12 ta viloyatimiz ochiq, bemalol. Bitta pasport evaziga hech qanaqa oylik daxod so'ralmaydi, ish haqqi so'ralmaydi, kafil so'ralmaydi. Aha. Bemalol kelib olishlari mumkin. 12 ta viloyatga ochiq. Ko'vultlarimiz mana akajonim. Aka, mana shu yerda endi savollarni berib ketaman. O'rtoqlar gap yo'q. Chunki bu savolni Mahmud sen borib, uka ha deb salonlarda maqtormasdan xalq berayotgan kommentariya izohlarda yozayotgan savollarni ham ber, qani javob bersin-chi xalqqa. Didigonlarga endi baribir men ham xalq tomonidaman aka, gapi bo'lishi. Shunday, shunday. Hammamiz ham shu aka. 800 mingta bo'lishimgacha xalq o'zi poddershka qilyapti aka. Gapni indallosib. 1 avgust 2024 yildan Rostomoshka O'zbekiston Respublikasi uchun ochiladi degan ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar tarqayapti. Nima bo'ladi endi aka? Aka, avvalo Rostomoshka ochilsin. Biz ham xalq tarafdamiz, xalq tomonidamiz. Xo'p, xalq mazza qilsin. Xalq aka bu narsani 30 yil 35 yildan beri kutadi. To'g'ri aytyapsiz. 30 yil 35 yildan beri kutadi. Kelsin, cheteldan chetel avtomobillarni olib kiraylik aka, narx-navo tushsin. Sizlar nima bo'lasizlar? Mana jemlar to'plab tashlagansizlar, nima bo'ladi? Aka, rizq Allohdan aka. Ye, ana bu masalan. Rizq Allohdan. Jem avtomobilini sotmasak, aka cheteldan olib kelib sotamiz. Mayli $500 foyda qilarmiz, $400 foyda qilmasmiz mayli. $200 qilarmiz, $100. Lekin aka, shu avtomobil bilan tirikchilik qilamiz. O'sha Rostomoshka ochilib ketsin, yurtdoshlarimiz yaponskiy mashinalar minsin, nemetskiy mashinalar minsin, hammamiz minaylik, mazza qilib aka. Sizga o'xshaganlar ko'payaversin aka, deysiz. Sog' bo'lsin. Mana shu gapga like bosinglar jigarlar. Endi masalan kimdir aytishi mumkin-da, mana boshqa salonlarga borsam aka kimdir aytadi-da, Rostomoshka shu kungacha ochilmagan, bundan buyog'i ham ochilmaydi, bu vering edi. Lekin siz boshqacha fikr bildiryapsiz. Ochilsin aka, xalq mazza qilsin. Gap yo'q. Biz ham, bizning yurtdoshlarimiz ham arziydi aka yaponskiy Nissanlarni minishga, Toyota'larni minishga aka. To'g'ri aytyapsiz aka. Mazza qilishsan aka. Shvetlarga like bosib qo'ylik. Sog' bo'linglar. Shu bizga Cobalt narxini sindirib oling. Aka, Cobalt, xudo xolasa, full pozitsiya Cobalt'imiz. Aha. 2024 0 probegda. Kraskalarga 100% javob aka. Hop. Cobalt'larni narxi 13 mingdan baland bo'lib ketdi naqd pulga. Oho. Naqd pulga 13 mingdan baland bo'lib ketdi. Biz naqd pulga yurtdoshlarimiz uchun, yurtdoshlarimiz juda ko'pchilik sevib haydaydi bu avtomobilni. Bilasiz, akukalarimiz Cobalt haydaydigan akukalarimiz bor. Cobalt olmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz juda ko'p. O'sha yurtdoshlarimiz uchun niyat qilib qo'ygan akukalarimiz uchun $12,700 naqd pulga o'zgartirganimiz yo'q. Oshsa ham narxi. Gap yo'q. $12,700 hali ham Cobalt. Aha.
avto kreditga 5 yilga olaman deydigan akukalarimizga 3250 dollar to'lab, bitta pasportlarini evaziga olib ketishlari mumkin. Oylik to'lovlari 5 million 225 000 so'mdan tushadi 5 yilga aka. Gap yo'q aka. 12 ta viloyatga. 12 ta viloyatga bemalol olib ketishlari mumkin. Aka, hozir qarang-da, masalan, kimdir nomida kredit bor, ipoteka bor, yana kimdir mashina bor. Unaqalar ham so'rashyapti-da, shu Trillant avtoga bir borsam, Samandar akam poddershka qilamikan deganlarga nima deymiz? Aka, kelishsin. Shu yerda bank xizmatimiz bor, notarius xizmatimiz bor, miplarini tekshirtiramiz, banklarini tekshirtiramiz. Muammosi bo'lsa, aka bir yo'l yo'rig'ini ko'rsatamiz. Qarindoshlari bordir, aka-ukasi bordir, opa-singli bordir, farzandlari bordir aka. To'g'rimi? Bor-ku o'zimizda ham. Nechta-nechta keladigan mijozlarimiz misol uchun kredit olgan bo'ladi, yo ukasini yetaklab keladi, yo opasini yetaklab keladi, yo ayolini. Aka, hammamiz o'zbek. Bizi xalqimiz aka katta xalqda, qarindosh urug' bizda bilasiz-ku aka, hech bir misol uchun men mashina olib turib, akamni aka kredit olgandim, yur meni nomimga, nomingga bitta mashina olaylik deb olib kelsam yo'q demaydi. Bizi xalqimiz aka o'zbek xalq mehribon xalq aka jonim. To'g'ri aytyapsiz. Kelishsa bemalol, agar viloyatdagi akukalarimiz kelib ovora ham bo'lib o'tirishmasin, call centerlarimiz nomerlari bor. Aha. Viloyatda turgan joyida telefon qilishsin. Hop. Telefon qilib, qizlarimiz bilan gaplashadi, Telegram orqali pasportlarini, ma'lumotini tasha berishadi. Shu yerda o'zida tekshirtirib, nomida kredit bormi, nomida qarzdorlik bormi, hammasini ma'lumotini beriladi. Qarzdorliklarni yopib, kelishsa muammosiz mashinani olib chiqib ketishaveradi. Gap so'z yo'q. Ovora bo'lib o'tirish ham shart emas. Bitta alyo bilan hozir ish bitayapti aka. Ehe, jigarlar mana. Samandar aka, labbay. Necha soatda minib chiqib ketishadi endi aka? Aka, xudo xolasi 2 soatda minib ketishadi. 2 soatda. 2 soat avvalo xudosi, avvalo Alloh. Lekin 2-3 soatda nomerlarigacha taqib, xudo xolasi chiqarib yuboramiz inshaalloh. Qo'shni viloyatdagi egalarga qanaqadir bir bonus chegirma yoki bir bor aka, o'zi bonusdan ham zo'r qilib tashadik narxlarini. Gap yo'q aka. Kelsa puligini ham qo'yib beramiz aka. Bu tomonda ham bor ekan Cobalt aka. Bu yoqda ham bor mana mokri asfalt ranglarimiz bor. Bu yoqda mana mexanika korobkamiz bor aka. Bir xilga akukalarimiz mexanika haydayman. Avtomat kerak emas. Narxi sal yengilroq bo'lsa deydigan akuka opa singillarimiz uchun 2024 yil 5 probek top tozda Cobalt'imiz mexanika korobkada. Naqd pulga aka 12400 dollar berib bemalol olib ketishlari mumkin naqd pulga. Gap yo'q. Boshlang'ich to'lovi avtokredit asosida olaman deydigan akukalarimiz uchun boshlang'ich to'lovi bor yo'g'i 3600 dollar berishadi. 3600 dollar berishadi. Oylik to'lovi 4 732 000 so'mdan 5 yilga kelib mexanika korobka Cobalt'larimizni olib ketib mazza qilib foydalanamiz. 5 probek 24. Shunday. Qarang, bu Cobalt'lari narxiga rangi ta'sir qilyaptimi, hozir qilmayapti? Yo'q, aka, aytdim-ku, bizda unaqa rangiga hech unaqa yurtdoshlarimiz aytdi, xohlaganini tanlasin, o'sha narxni olib ketishaveradi. O'sha narxni olib ketadi. Oqi bunaqa edi, qorasi bunaqa edi deydigan narsa yo'q. Gap yo'q, aka. Bu yerda yana avtomat korobka Cobalt'imiz, o'sha Cobalt narxlarini tanishtirdik, bir xil. Bu yoqda mana full pozitsiyadagi Gentra'miz bor. Hop. 23 bular. 23, 24 yo'q akalar hali buni. 2023 5 probek bunimiz ham kraskalarga 100% javob. Naqd pulga harakat qildik narx tushirishga. Arzonroq aka, xalq qiynalyapti, ko'ryapsiz. Azobda xalq o'z aka. Shunday, shunday. Sindirib parchalab yirtib tashlang narx. Shunday aka. Ko'chada 15916 bo'lib yotibdi. Yo'q, oshib ketdi aka avtomobillar, oshib ketdi. Biz naqd pulga 15800 deb qo'ydik aka. Yurtdoshlar foydalanib qolishsin, yana oshadi aka, sababini bilasiz. Yana oshadi, yurtdoshlarimiz ham biladi sababi. G'alla terimi bo'ldi o'sha aka. Dehqonchiliklar meva-cheva pishig'i bo'ldi. Hammasi pishiqchilik, hammasi narxga ta'sir qiladi. Ko'pchilik akukalarimiz, qishloqdagi, viloyatdagi akukalarimiz yig'im terimini olay, bog'dorchiligimni, dehqonchiligimni olsam, mashina olaman. Bizda nima o'zbekchilikdagi uy qilsam, to'y qilsam, mashina olsam deydi. To'g'ri aytyapsiz. To'g'rimi? Yurtdoshlarimiz o'zi yaxshi biladi. Viloyatdagi akukalarimiz akib terimimni, yig'inimni qilaman, mashina olaman deydi.
Nima ko'p bozorda xaridor ko'payishi bilan nima bo'ladi? Narx o'sishi boshlaydi, aka. Suvni ko'tarilish. Mana aka, o'sha vaqtga keldik. Mana foydalanganlar foydalanib oldi. Bir hafta oldin ham aka narxlar juda past edi. Mana hozir naqd pulga 15800 dollar qilib qo'ydik jentramizni. Aha. Так, avtokredit asosida oladiganlarga 5 yilga 4500 dollar bilan chiqib turibdi. Oylik to'lovi 6 million 2000 so'mdan tushyapti. Gap yo. 6 million. Full pozitsiya. ABS, Люк, Сака дискелада. Идеал халатте, идеал халатте. Хоп, механика с ханаком. Механика, хоп, хора, саке. 2023, VM без пробег. Краскеларга 100% жооп, юрттошлар бемало ишонч ҳосил қилишингиз мумкин. Бизда ҳали бironta муаммо бу ютда краскаси бор экан деган савол-жавоблар бўлгани йўқ, Худога шукр. Профессионал усталарimiz бор, краскаларни ҳар битта машина келаётган машинани, автомобильни краскаларини кўриб, мотордан кириб, глюшителдан чиқиб кетади деди-ю. Худди шунақа усталарimiз бор. Гап йўқ. Нақд пулга механика коробкамиз 12800 dollar naqd pulga. Hop. Так. Boshlang'ich to'lovi 5 yilga 3450 dollar bilan chiqib turibdi. Oylik to'lovi 5 million 41000 so'mdan 5 yilga. Gap yo'q. Kelib mexanika korobkalarimizni olib ketishlari mumkin. Yana bitta narsani aytib qo'yay yurtdoshlarimizga. Bizda akalar, ukalar trading xizmatlarimiz ham mavjud. O'zlari haydab yurgan avtomobillari bo'lsa, 2018 yildan balan avtomobili bo'lsa, kelib bemalol avtosalonga o'zimizga ko'rsatib, o'zim shotda men doim ko'rsatib, avtomobilini tekshirib olamiz. Chiroyli narxlarda bozordan sindirib tashab, uni aldab, ko'zini o'yib, bunaqa narsa yo'q aka. Bemalol kelishlari mumkin, ko'ngillarini to'q qilib, chiroyli narxlarda avtomobillarni eskisini topshirib ketib, yangi avtomobillarni bemalol olib ketishlari mumkin. Trading xizmatimiz ham bor yurtdoshlar. Bemalol o'zingizlar minib yurgan avtomobillardan olib kelishingiz mumkin. Gap yo'q. 2018dan boshlab deyapsiz aka, yili? 2018dan boshlab. Bu yangi mashinangizning kraskalariga javob berasizmi aka? Aka, xudo xolasa hammasini kraskalariga 100% javob. Yangi kraskasi yo'q degan avtomobilimizdan kraskasi chiqsa, mana yurtdoshlarga aytayapman, 10 million so'm kamiga beraman. Yehe, do'stlar. 10 million so'm. 10 million so'm. Shuni 15 qilib qo'ying-da. 15 million so'm kamiga beraman aka. 15 million so'm qilaverasizlar. Xotirjam bo'lib bemalol kelishlari mumkin. GCV Svet nima deyapti aka? Xuddi shunaqa hozir aytib o'tganimdek, trading xizmati bor bizda dedim. Aha. Bu tradingga qolgan mashina shekilli menimcha aka. Trading xizmati bor. Tradingga olib qo'yganmiz bu avtomobilni. Aha. Bu avtomobilimiz aka Zavodskoy gaz bilan chiqqan. Yili nechchi? 21 mi? 2019 yili. 19. Idealni sasiyanadan avtomobil. Kraskasi. Motor korobkalari chotki, kraska o't-o'tida bor, eshigi alishgan, orqasini. Bizda salonlarni ko'rsataveraylikmi? Mashinani ochamiz hozir. Ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stlar, salonlarimizni ham bitta ko'rib qo'yasiz, holatlarini. 725 Pioneer Maytafonda, rullar yaxshi rullar taqib qo'yilgan, chiroyli aqua printlar qilib qo'yilgan, to'rtta yumshoq balonda. Eng muhimi Zavodskoy gazda aka bu. Motor ham shu gazga moslashtirib zavoddan chiqqan. Gap so'zi yo'q. Kelib Magicar pultlari ham bor. Mazza qilib foydalanib olib ketsin. Bo'lar aka. Mashina zo'r holatda. Nech pul bu? Aka buni yurtdoshlar mazza qilsin. Skitkaga qo'yib yubordim aka buni. Instagram kanalimizga ham qo'ydik, xudo xolasa yurtdoshlar ko'rsa, Trillant Auto deb ko'rsa, xuddi shu avtomobil chiqarib qo'ydik. 1800 dollar bilan boshlang'ich to'lov bilan chiqyapti aka. 1800 dollar bilan Gentra aka, bitta pasportini berishadi, 1800 dollar berishsa, shu Gentra'ni olib ketishlari mumkin. Do'stlar, oylik to'lovlari 4 million 146 ming so'mdan tushyapti aka. Gap yo'q. Naqdga qancha bu naqdga? 9.5 ming dollar naqdga. 9.5 ming dollar. 9.5 ming. 2019. Olib mazza qilib foydalanadigan avtomobil. Aha, tushunali. Mazza qilib minishsin. Bu yoqda bezlyuk avtomat korobka, lyuksiz Gentramiz. Full varianti faqat lyuki yo'q. Aha. Full varianti faqat lyuki yo'q bu avtomobilimizni. 2023 0 probeg, kraskalariga 100% javob o'rtoqlar. Ko'nglingizni to'q qilishingiz mumkin bu borada. Naqd pulga 14 ming dollar. Hop. Naqd pulga 14 ming dollar.
avtokreditga 5 yilga 3750 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovlari 5 million 539 ming so'mdan tushyapti. Akalar, ukalar, foydalanib qolinglar, hozir vaqti. Hali ham avtomobil sekin-sekin ko'tarilyapti. Ulgurib qolinglar. Ertaga avtomobilni narxi oshib ketganda, hattang shu vaqt olsam bo'lar ekan. Nega olmadim? Deb afsuslangandan ko'ra, avvalo Alloh nasib qilgan bo'lsa, agar niyatingiz bo'lsa, avtomobil minish niyatingiz bo'lsa, tezroq foydalanib olinglar degan ma'noda aytyapman aka. Tushunarli. Shunaqa. Har yili keyin kuzatiladigan holat, yilni kuz faslidagi narxni olib ko'tardi. Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa boshladi aka o'zi. Ba'zi joylarda shunaqa. Boshladi ko'tarishni narxni avvalo. Avvalo ko'tarildi. Shunga gap yo'q. Lokatsiyamiz menimcha yurtdoshlarimizga hammasiga uje aniq bo'lib qoldi. Xudo xolasa. Yana bitta aytib ko'ring endi. Toshkent shahar, Chilonzor tumani, Do'mbrobod. Sobirahimov metrosidan Yujniy vokzalga ketishda o'ng qo'limizda mana Marmaris mehmonxonasi keladi. Mehmonxonaga ham tekin reklama olib ketdi mana. Mehmonxonaning ro'parasida Trilliant Auto bemalol kelib uchrashib, yangi avtomobillarni olib ketishlari mumkin. Bo'lmaganlarga telefon raqamlariga murojaat qilsa, albatta tashib berishadi. Albatta, lokatsiyalarni tashib berishadi, xudo xolasa. Gendrani oqlari ham bir xil, pullari. Bir xil aka, xudo xolasa. Bir xil do'stlar, bemalol. Xudo xolasa bir xil. Endi samanaraga bitta gap bordi. Hamma aytadi, endi 1000 marta eshitgandan bir marta ko'raylik uka dedi. Ofisi bormi, joyi bormi, joyi aniqmi deganlarga bitta ofisini ham qilib qo'yaylik. Albatta, mana aka salonlarimiz bor. Yuringlar birma-bir ichkarida. Salonda do'stlar, trekkerni yaxshi ko'radigan akajonlarim uchun trekkerlar ham bor ekan. Yurtdoshlarimiz, xalqimiz, akukalarimiz viloyatdan keladigan akukalarimizga aka sharoitlarimiz bemalol. Aha. Masalan, tak. Ha, kelishsa, call centrimizga bog'lanishsa, aka biz keldik. Avtosaloningizdan shu narxlarga reklama qo'ygan ekansiz. Bugun aytib o'tganingizdek, 12 iyul 2024 yil. Xudo xolasa, shu kun qo'ygan ekansiz reklamangizni, shu avtomobilingizni olmoqchimiz. Ma'qul keldi shu narxi bizga deydigan bo'lsa, mehmonxonalar bilan ta'minlaymiz, muammosiz. Toshkent shahriga keldik deysa, kerak bo'lsa vokzalda bo'lsa vokzalga borib vaditlar olib keladi. Kerak bo'lsa viloyatda pitaklariga borib olib kelishadi, muammosiz xudo xolasa. Borib mehmonxonamizga joylashtirib, o'rnashtirib, xudo xolasa ertalab olib kelishadi, ishlarini boshlab abedgacha chiqaramiz inshaalloh. Gap yo'q, jigarlar bemalol. Mana avtosalonimiz o'sha yurtdoshlarimizga ancha xudo xolasa tanish bo'lib qoldi. Avtomobil avtosalonimizni ichidagi avtomobillarni asosan ko'rgazmaga qo'yib qo'yganmiz. Asosan Tracker xohlovchilar, mana Tracker, Monza deysa mana Monza ko'rsatadi. Gentra deysa mana Gentra, Bezdyuk Gentra desa Gentra, Cobalt'imiz ana bu yoqda Cobalt'imiz turibdi. Gap yo'q aka. Tracker yoqdi bizga desa, biz skladimizni olib chiqib beraveramiz Trackerni. Muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Agar yo'q, aynan shuni olishim kerakman. Aynan shu avtomobil menga yoqdi deysa, muammosiz buni ham olib chiqib beraveramiz. Trackerimiz 2024-yilgi bu. 2024 Premier Plus varianti bu. Tak, naqd pulga 19600 dollar. 19600 dollar naqd pulga. Akalar, trekkerlarning ham narxlari oshdi. Bitta solishtirib ko'ringlar. Biz narxlarni oshirganimiz yo'q. Tak, avtokreditga 4450 dollar bilan 5 yilga oylik to'lovlari 7 million 966 ming so'mdan chiqib turibdi. 5 yilga. Kelib bemalol olib ketishlari mumkin trekkerimiz. Shunaqa aka. Oqi ham bir xil shu bilan. Oqi ham bir xil. Bu 23-yil aka, 24. 24 aka. 24 Premier Plus mi? Premier Plus eng full aka bu, xudo xolasa. 24 Premier Plus da 19000 600 dollar. 600 ya. Naqd pulga oshirib. Monza aka, Monzalarimiz. Belgium-Chuk varianti bu. Bu Monzamiz ham, Monza avtomobili ham o'ziga yarasha xalqqa nima deydi? E'tiboriga, xalqqa yuragiga yetib boryapti. O'ziga yarasha mijozlari ko'payib boryapti Monzani. Juda ham yumshoq avtomobil. Hadavoylarini maqtayapti. Minganlar o'zimiz ham minib ko'rdik. Tak, naqd pulga Monzamiz 2023-yilga 5 probek, kraskalariga 100% javob. Naqd pulga 15800 dollar.
15800 dollar naqd pulga avtokreditga boshlanish to'lovi 5 yilga 5350 dollar to'lab 7 million 30000 so'mdan 5 yil to'lab bemalol maza qilib yangi Monzani haydashlari mumkin. Gap yo'q. Juda go'zal avtomobil. Yili nechchi buni? 2023 buni yili. Bu 23. Buni yili 2023. Do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu yoqda Darkmon Blue'imiz bor. Xo'p. 2023 Vespra Bek. Mana aka o'sha aytganimdek kraskasi bor avtomobillarni har bittasini ma'lumotini yozib qo'yamiz. Kraskasi bor. Chap taraf orqa kriloda pitnosi bor. Zavodskoy pitno, lekin probegi 0, yurmagan. Gap yo'q. Bu asha nimadan tushirayotganda aka treylerdan. Treylerdan tushayotganda olgan. Gap yo'q. Shunday. Tushunali. Lekin 0 probeg. Full pozitsiyasi, lyuk, ABS, avtomat korobka, saka diskalari. Narxini eshiting aka buni. Qarang, birinchi mana kraskasi bor deyapsiz. Liboy odamda shubha uyg'onadi aka. A bular probegini qaytargan bo'lsa-chi desa, liboy ustasini olib keladi. Liboy ustasini tekshirtiradi. Liboy ustasini olib kelsin. Boyaga gap. 15 million so'm kami. Agardan ato probegiga ham, probegiga ham, kraskasiga ham, probegiga ham aka. Gap yo'q. Do'stlar, 15 million kami gap o'zi. Shunday. Bo'laveradi. Naqd pulga 14700 dollar. Naqd pulga. Aha. Kraskasi borligi uchun aka. Hop. Tak, avtokreditga 5 yilga 3450 dollar bilan chiqib turibdi. Oylik to'lovi 6 million 2000 so'mdan tushyapti. Gap yo'q akalar. Full pozitsiya jentri, full pozitsiya jentri. Telefon 0 probegda turibdi. Full variant. Xo'p, bu yoqda bezlikimiz bor. Bezlikni boya aytib o'tdik tashqarida. Mayli yana bitta yurtdoshlarimiz uchun videoni endi boshlagan akukalarimiz uchun naqd pulga 14 ming dollar. Hop. Bezlik, full pozitsiya, faqat lyuki yo'q xolos buni. Avtomat korobkada ABS-lar bor, saka diskalari. Naqd pulga 14 ming dollar. Avtokreditga 5 yilga 3750 dollar to'lab, oyma-oy 5 million 539 ming to'lab bezlik jentramiz olib ketishlari mumkin. Do'stlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketasizlar. Kobaltlar bilan tanishtirdik tashqarida. Bu ham full pozitsiya Kobaltimiz. Xudo xolisi yurtdoshlarimiz kelishsin, bemalol nima deydi? Bu avtomobil sotib olish bizdan aka faqat taklif qilish. Taklif qilish bizdan. Xarid qilish tanlov ulardan, yurtdoshlarimizdan. Ko'rsin, narxlarni solishtirsin. Kerak bo'lsa, agar kerak bo'lsa, boshqa avtosalonlardan yoki bozordan qo'llariga xuddi shunaqa mana grafik olib kelishsa, grafik olib kelishsa, grafik olib kelib Samandar aka yoki Samandar uka shu avtosalonda avtomobilni narxi mana bunaqa ekan. Hop, siz menga nima qilib bera olasiz shundan o'tib deysa, aka 50 dollar 100 dollar kamiga beraman. Gap yo'q. 50 dollar demang. 100 dollar kamiga beraman. 100 dollar kamiga beraman aka. Gap yo'q. Kelishsin, bemalol kelishsin. Ishonchli, joyimiz aniq. Biz bugun o'tda o'tirib, ertaga o'tdan yo'q bo'lib qolib, avvalo Alloh asrasin unaqa ishlardan. Avvalo unaqa ishlardan Alloh asrasin. Biz joyimiz aniq, nomerlarimiz aniq. Bemalol ishlab turibdi. Ertalab soat 9 dan 8:30 9 dan kechki 8-9 gacha bemalol call centerlarimizga telefon qilib, xohlagan ma'lumotlarni olishlari mumkin yurtdoshlarimiz. Avtosalonimizda bank xizmatlari ham mavjud. Gap yo'q. Ikkinchi etajimizda notarius xizmatlari mavjud. Shu yerga kelishadi, 12 viloyatdan bemalol akukalarimiz kelishsa, tak, kreditlarni ham avtosalondan chiqaramiz. Oldi-sotdi notarius xizmatlarini hammasini, zapret xizmatlarini hammasini avtosalonni o'zida bitiramiz. Nomerlarni ham shu yerni o'zida taqib chiqarib yuboramiz. Yana bitta narsa, aka. Gapingizni bo'ldim, uzr ming bor. Masalan, bosh to'lov berib turib, ko'pchilik mana telefonda, internet, ijtimoiy tarmoqlarda bosh to'lov mancha bilan olib ketasiz deydi. Fuqarolarimizni, xalqimizni chaqirib olgandan keyin bosh to'lov mancha, notariusga mancha berasiz, bunga mancha berasiz, kseriya kopiyaga 1000 so'm berib qo'yish esdan chiqmasin deb shunaqa to'lovlar qo'shilib ketib qoladi. Trillion avtoda qanaqa bunaqa bo'lmaydi. Aka, aytilgan gap, otilgan o'q bo'ldi bizda. Gap yo'q. Boshlanish to'lov shu dedim, o'shandan 1000 so'm olinmaydi. O'sha puldan ortiqcha 1000 so'm olinmaydi. Hamma narsasi ichida. Hammasi ichida aka. Nechta mijozlar aynan hozir siz aytib o'tgan muammo bilan kelishyapti.
borishadi, mana narx chiqargan reklamaga deydi, telefon qilsak sotib olgan, mashinani qolmay qopti deydi, yoki borsak bizga boshqa grafik berib qo'yishyapti, narx bunaqa bo'lib ketdi. Mana shunaqa har xil o'yinlar bilan yurtdoshlarimiz ko'pchilik kelishyapti. O'zimiz chiroyli narxlarda ko'nglarini olib, yurtdoshlarni xursand qilib chiqarib olishga harakat qilyapmiz, xudo xolasi. Bo'laveradi. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, nomerlarni qoldirgan manakalarim. Telefon qilinglar, bo'y vremi, yana ham to'liq ma'lumotlar beriladi akalar. Xullas do'stlar, bugun aytib o'tilgandek, Andijon mashina bozoridan to'g'ri shu yerga keldik jigarlar. Samandar aka, boya gap, xodimlaringizga aytgan gapingiz o'zingizga ham tegishli aka. Shaytonning gapiga kirmang. Shunday. Yigit so'zidan arson izida. Konkret qilib, bu videoni do'stlar, imini like-larni bosib do'stlar, Samandar akamga o'xshagan tadbirkorlarga, avtosaloni bor odamlarga yetib borish uchun biz xalq birgalashib like bosib kommentariyani bomba qo'yishimiz kerak. Samandar akani ko'rib, trillion avtoni men sindiraman deb turib, u ham narx tushursin. Keyin javob qilsin bu aka, bu ham narx tushursin. O'rtada xalq mazax qilsin deganlar. To'g'rimi aka? To'g'ri. Xudo xolasa kelinglar, asosiysi, eng asosiysi sizlarni oladigan mashinalar ko'zingizlarning oldida turadi. Imini shu mashina meniki deb ko'ngil to'q qilasiz. Endi bozor ham har xil, endi hamma joyda do'stlar bor unaqa odam, kerak bo'lsa avtosalonlarda ham bor. Haligi aldab qo'ydi, boshqa qilib qo'ydi degan narsa xudo xolasa bo'lmaydi. Hammasi dokumentalni, ko'ngil to'q qilib 12 ta viloyatdan kelaveringlar. Chetdagi yaqinlarimiz ham kelaveringlar. Akam katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Ko'rganimdan xursandman. Boshim osmonga yetdi. Xudo xolasa. Xalq uchun xizmatdamiz. Kelaveringlar yurtdoshlarimiz, bemalol. O'zlaringiz yotib qilinglar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bosinglar akalar. Sog' bo'linglar.